Men qara az biz bitta odamga shuncha bu onang 26 tonna bu. Davlat unitar korxonasiga qarashli ekan u tarozixonalar. Bitta qarshodagidan quloq qo'yish ekan bular. Mani fikrim bu aka. Qirg'izda do'stlik chegarasida qo'shilmayapti. O'sha tarozida nimaga aynan Namangan postida qo'shilish kerak deyapti. Xalqni faqat shilish mi maqsad? Tarozini qarab turibman men. 26 tonni 50 kilo chiqdingiz. 26 tonni olish kerak bu. Bunga 2% chegirma beradi yana. Undan tashqari plus 44 ga taqvotasizda liboy yerda liboy mamlakatda pogreshniz borda aka. Uyat bormi o'zi? O'zimizni yurtdoshlarimiz u bu. Namangan postini tarozasini ishlash kerakmi? Mamlakatga ko'proq pul tushadi. To'g'rimi? Nimani hisobiga bo'lyapti taqa aka? Buni biz bilmaymiz. Insonlar uchun ishlamaydigan bo'lsa, qonun hamda qonun osti hujjatlari tashlab yuborish kerak unaq qonunni. O'chirib yuborish kerak kartadan unaq qonunni. Kerak ekan men 1620 kilo terim bilan keladi. 620 kilo. Qirg'iziston. Mana Xitoy plomba. Men ichiga bir yerda yuk bosib, mashinada yechib. Ular nimaga qo'shmayapti? Qizga sertifikat beryotgani shuni olib bergan. Aka men beragingiz bo'lsam kelaymi? Bo'ldi, to'lang. Men keldim. Biroq siz beragingiz bo'lsa, mana shu holatni ko'ryapmanda, bu tarozi 620 kilo. Nechta kilo farq qilyapti? Shunday 120. Har bir qonun, har bir qonun osti hujjatlari inson uchun ishlash kerak. Inson qadri uchun ishlash kerak. Shu uchun yoziladi-yu. Kim uchun yoziladi boshqa? Xo'jayin 2% qo'shib beryapmiz, to'g'rimi? 620 kilo. Nima? Ortiqcha chiqyapti sizga. Sizlar o'sha 2% qo'shib berganingizda yuklab kelyapsiz. Muammo shu joyda chiqyapti, tushunyapsizmi? Siz birinchi 200 chiqdingiz. 200 chiqdi. Mana 180 ishni chiqyapti bu tarozi. 80 qo'yib beryapti. 200 kilo chiqyapti mana aka. Mana 200 kilo yo'qdir aka. Fakt bilan gaplashing. Xitoyda ham, Qirg'izda ham, Do'stlikda ham adashyapti. Bitta o'sha turi bo'ldi. Ha, bitta shu Namangan. Namangan turi. To'g'ri bo'lyapti aka, demak, to'g'ri aka. Qamchiq hafta yo'qki to'g'ri ekan-da, demak. Qolganlar to'g'ri ekan. Qay tarozisi bu? Bu do'stlik, Namangan. To'g'rimi? Bu Namangan stansiya. Mana 200 kilo chiqyapti mana aka. 200 kilo yo'qdir aka. 200 kilo chiqyapti. Mana 200 kilo chiqa-chiqyapti. Gol qilyapman. Ana 280 dan qotib qoldi. 280 dan chiqyapti aka mana. Qotib qolyapti. Bitta odamga shuncha, bu onangizga 26 tonna bu. 20 bitta odamga nechta razi bo'ladi? Aka, bu odam bir kelishgan ekan. Katta yuk mashinasini tortgani mo'ljallanmagan. Aka, hozir qarang, mana bu yerda narigi taroziga qo'yamiz. Shunda bor, mana mana mashinaga 150 kiloli ishni chiqdi. Qarang, ikkinchi tarozi, bu uchinchi tarozi bu. Qarang, o'tib tekshiramiz aka. Qani, men tekshirib ko'rish kerak. Yodgor, hozir bo'lib o'sha restoranga boramiz. Bog'lar. Do'stlik 48 Endi qarangiz, na to'g'ri bo'pti, bir bechoralar tushib qolyapti. Aka, hozir biz nima ketyapmiz? O'lchagan, xafa bo'lyapti. 3 ta postdan to'g'ri kelyapti. Aynan mana shu postda kelyapti deyapti. Ha,
Hamma fuqaro ham xo'p kutib ketmaydi. Kimdir e'tiroz bildiradi, kimdir norozigarchilik bildiradi. Borgandan keyin lekin birorta ma'muriy bayonnoma hali tarozidan sud o'tgani bekor bo'lmadi. Bu degani taroz to'g'ri ishlayapti deganida. Buni sabab sifat sertifikatlanishi markazida sertifikatlargacha bo'ladi tarozda. Agar haydovchi yoki fuqaroning qanaqa bir e'tirozi bo'ladigan bo'lsa, hali hozir mana bizda radarlarimizda boshqalar hammasida bor-ku, xuddi shunaqa, buni ham sifat sertifikat markazida olingan litsenziyasi. Bor bemalol ko'rsa bo'laveradi haydovchi. Chotki. Tushsin ham. Ha. To'xtatdan yetdiz. Men tushaylim. Endi tushdi-da, 46. Ha, bu yo'q, turaverasiz. Atorim 700 bo'la 40 qoladi o'shanda 100 qilaman. Bu kerak bo'lsa. Kır 640. Meni koşum 72'ne. 44 640. Maçta da oturmam değil mi? 72 kırı sen 80 kırı koşarsın. 44 620. 100 koşarsın. Plus 72. Minus 45 240. 548 kırı. 548 kilo razı qilyaptimi hozir? 500. O'shanda mana qarang. 44850 dan men sizga salar gapalar ekan nimalar meni buni taroza toshni chiqyotadi-da. Toshni, to'g'rimi? Toshni, salar sevib mana do'stuqtuqi, anjam postuqi. O'sha men o'tib kelganman. Salar aka kichkina loypoy borlar, moyga qildim mashinani. O'sha men keldim, mana o'shanda do'stlik bilan to'g'ri chiqyapti. 44 850 minus 44 620 230 kilo уже ketdi. Reftin xolodilnik salarkasi. Грубо если посчитать, да? Грубо если посчитать, да, холодильник работает в режиме. Солярка он же сжигает. Тягач тоже сжигает. Эксплуатация болды да он? Да. Правильно? И мойкага кирдим. Мойкада то весь таштады. Грязь, мразь, все было. Мойки помыл. 230 правильно показывает. Вот это сейчас правильно. Правильно показывает. Xo'p, sizlar endi olib kiringlar aka. Bo'ldi. Sizlar olib kiringlar. Xo'p, bitta mashina ketdi. Do'xtir, nomeringizni aytavering mashinangizni. Mashina nomer 06KG599AGW. Всё. Xo'p. Beyda harakatlanganda biz 2% qo'shib beramiz. O'rtaroqqa, o'rtaroqqa salayda yana 1 metr 1.5 mi? Ha, bo'ldi, tamam. 25 tonna to'p kesasiz. Ana. Ya, shafyorsiz, o'zi 26 tonna 50. Aka, buni shunga qo'shing. Xo'p, to'g'ri, endi aka, mana 116 kiloni qo'shing. Men o'zimni vesimdi. Xo'sh, qancha bo'ldi? 16 tonna ham chiqmayapti, bilmaysiz. Shunda, mana 26 tonna 50 qo'yib, darak minmagan payt. To'xta, endi kambuzdayapti. Qancha bo'ldi aka? 26.96. Ana, endi qarang mana aka. Mana endi bu ahvolni qarang aka. Mana hozirgi tushirgan narsa bu. Mana. Banda oldi. Mana. Mana aka. Mana hozir narigi tarozidan tushib kelgan narsa. Mana tashlang. Mana. 26.50. Ha. Mashinni o'zini taras. Yaqin qilib ko'rsa, yuki bu yoqda ham shunday. Shu yuk bilan kelgan bu yerga. Ha, bitta qancha ko'rsatdi hozir buni? Endi kalkulyator ishlating. Bitta yana ham qancha ko'rsatyapti. Bu u ham chiqmayapti, bizning aytgan ham chiqmayapti bu yerda. Bitta 26 tonna 700 chiqdi. Agar rechma qancha razisana chiqarib bering. Buni ya. 40 dan mana ayiring. 26740 dan 25980 dan ayiring. И 130 грамм кошек. 130 грамм кошек. 130 грамм кошек. Бұны кошек. 26,
740 plus 116. 116. Qo'sha men vesim, ha? Plus endi ayra minus mana bu da ayra. 25 980. 800 boshda 1 tonna razi. 800 kilo ishni razi saqlab. Bunga to'g'rimi? Har bir taraf ko'p. 85 ko'p bo'lsa ko'p. Mana endi to'g'ri chiqdi. 800 kilo siz kerak esa. Menik 840 kilo razi esa. Shuncha aka mana shu tarozi, mana bular ham yolg'on gapiryapti desiz endi aka. Bilmayman. Bo'ldi aka. Yuki bilan chiqqanlarda 26 tonna 50 kilo chiqdimi? Aha. 50 kilo o'zi teri bir uzdan turibdi shu yerda. Ha? Qaysi tushunmayman. Ya, 26 tonna bo'ldi. Qanday qilishdi? Qarar bo'lsa 26 tonna belgilangan, bo'ldimi? 26 tonna belgilangan. Bonusi bormi? Bonus hisoblamayapti. Sizlarga shu turda 26 tonna belgilab qo'yganmi? U sizga gapirayotgan bonusingiz harakatlanib yurasiz. Bu joyda bir joyda turib, o'zingiz ustidan tushib qolgan holatda tortyapsiz, to'g'rimi? Turgan holatda turibsiz. Bizni tarozi yurib turganingizda tortib oladi, to'g'rimi? Harakatlanayotganingizda farq bo'ladimi? O'shanga 2% qo'shib beramiz. Sizlar o'sha 2% qo'shib berganingizda yuklab kelyapsizlar. Muammo shu joyda chiqyapti, tushunyapsizmi? Yo'q, aka, muammo do'stliqda. Men o'tib keldim do'stliqda. Sizikida ham muammo shu joyda chiqdi. 700 kilo mana perigruz turibdi. 44 tonna chiqish kerak edi mana turgan holatda. Siz taroziga shuna chiqib qo'ygan holatingizda siz avtotransport vositasiz. 44 tonna ro'vni chiqqanda boshqa masala. Do'stliqdan ham o'sha aka do'stliqdan. Do'stliq emas, mana shoshilasiz. Sizda hozir qancha razisa chiqdi ba'da? Sizniki razisa, bu yerdagi razisa. 700 560 600 600 640 kilo ko'p ko'rsatyapti, to'g'rimi? Bizniki 800 qancha? 876 kilo ko'p ko'rsatyapti. Ammo biz sizga turgan holatni tortyapti. Siz tushuntira olmayapsizmi? Yo'q, tushundim. Mana qarang, rasmroq qo'ydim mana. Aha, to'g'ri. Siz turgan holatda mash tarozda chiqqanmisiz? Mana qoldi. Siz o'zingiz tarozga chiqdingiz. Nechi kilo tarozga chiqqan? 4 tonna. Bir chiqqanda 200 kilo ko'rsatyapti. Aka, 610'da 200 kilo ko'rsatardi. Buni zo'r qarashdaqa bo'lyapti. Bu misol, mayli, unisiga rozimiz, boshini yuz turadi. Odam indamay turadi. Akajon, mana-da, oddiy dalil isbot. Endi aka 800 kilo razisa qilib yurmaydi-da. Razisa qilyapti. Buniki sokka 700-da? 700-cha. 600 qancha razisa? O'zi 620 kilo shayda bir ko'rsatib turibdi bu kishi. Yo, 620. Minus bo'lib ketyapti, aka. Mana 620 kilo tarozda meni. Perigruz yuz turibdi. 230 kilo perigruz chiqyaptimi sizniki? Yo'q, aka, mana qarang. Sizda 25 tonna. Men eshitmadi, ko'rmayapman, hisoblamayapman. Qani qog'oz? Qog'ozda teng. Sizga holatingiz ko'rdim men tarozda. Mana shu 5 o'ting sizda perigruz bo'lmaydi. Ha? Mana aytdim. Mana shu 5 o'ting sizda perigruz chiqmaydi. 620 kilo. Nima, ortiqcha chiqyapti sizniki, aka? Tushuntira olmayapman. Mana 44620ni 2% ko'paytirsa chiqadi. Yo'q, tushunmadim. Man bitta narsani tushunmayapman. Aka, mana 2% balki qo'shilmaydi. Aka, mana tarozda bir joyda turgan. Opoqa, eng katta gunoh, eng katta gunoh. Mana yosh bo'laman, tushunaman. Tarozdan urush qarsam, to'g'rimi? Buni narsasi to'g'rimi? Bu 620 kilo, 640 kilo. Urushi. Halol, pokin aytdi. Qarang, sizniki bilan u tarozi hech narsa farq qilmayapti-da. Bilyapsizmi, hech narsa farq. Daje sizniki borga kam ko'rsatyapti. Ya kam ko'rsatish mumkin, ozroq gaz. Masalan, mana tepada ozroq suv oqyapti, olmani suv aka. Endi buncha chiqib ketish mumkin emas-da. Boshqa narsa ham shu joyda bir joyda turibsiz. Hozir tarozda ham turibsizmi, yurib o'tyapsizmi, to'g'rimi? O'shani 2% qo'shib beryapmiz, to'g'rimi? Bu yerda 44 tonna 620 kilo chiqdi, to'g'rimi? Shu bo'ladi. O'shani 2% ko'paytirib bersangiz, biz beradigan paketingizni bergan bo'lasiz bu kishiga. Nimaga? Sababi harakatlanib o'tayotganini beryapsiz. Qaror bo'yicha ham sertifikatga ham yozib qo'yiladi. 2% qo'shib berilsa harakatlanish hisobiga deyilgan. Paketingiz. O'sha 44620 ni 2% hisoblab turib qo'shing. O'sha bizda chiqqan kilo chiqadi. Undan ko'p beryapti bu yer. 45 tonna bizda chiqyaptimi? 2% hisoblang. Bilmayman, aka. Mana javobini aytib turibdilar, javobini. Faktga tayyoraman, aka. Anjanda ham o'sha dvijeniya men o'tgan tarozam bunaqa, aka. Aka. O'sha yerdan pogrechniy xuddi shunday taroz. Anjondan kelyapsiz, men sizni qanoq kelganingiz bilmayman. Men qanoq yuqori kelgan. 3 ta plomba bor, 3 ta plomba bor, aka. Plomba buzilmagan. Plomba buzilmagan. Tarozga ishonmadingiz.
Yo shoshmay turing. Biz tarozga ishonmadingiz. Yo'l ko'ramiz dedingiz, ha, to'g'rimi? Shey, mana keldik, ishonmadik. Fakt bo'ldi. Keldik, mana ko'rdik. Necha kilo chiqdi tarozda? Necha kilo farq qilyapti? Shuna 120. Kim ko'rsatib sanayapti? No, meni Namangan qo'ys. Ha, mana tarozda necha kilo chiqyapsiz? 44620. 44620. Ularniki qancha chiqdi? 45240 chiqdi. 44620 chiqdimi? Aka qancha chiqdi aka? Bizniki 800 qancha chiqdi? 876 kilo. Ha, aqda. Qancha o'pish? Ko'p. 876 kilo ko'p sanayapti. Mana mana, mana hisob. Fakta qalamiz, mana endi o'qilyapmiz. 25 tonna 980 kilo chiqyapti. Da, даже bu tarozdan ham kam chiqdi. 20 kilo ortsa bo'ladi ustiga boshimiz. Hali yetmayapti biz. Hozir ustiga ortishimiz kerak endi. Yo, mani fikrim. Mana qara. Bu bittasi qalb sho'ldigidan quloq qo'yish aka bo'ladi. Mani fikrim bu aka. Mana shu holatni ko'ryapman-da, bu tarozi 620 kilo kam sanayapti, narigi tarozi 620 kilo ko'p sanayapti. Lekin aka, uzr. Lekin agarda siz yurib turishga haliqanaqa o'zlaringizni hisob kitoblaring bo'lsa, do'stlik chegarasi ham, Xitoy chegarasi ham, Qirg'iz chegarasi ham mana to'g'ri hisoblayapti. Lekin bu ham to'g'ri sanayapti, lekin sizlarniki noto'g'ri sanayapti. Voy, qaysi 620 ni, 44620 ni 2% ko'p chiqasiz, hech qancha bu? Mana qarama. Voy, ular do'stlik ham qo'shmayapti. Voy, ular qo'shmayapti. Do'stlikda mana qarama. Ular nimaga qo'shmayapti? Bizga sertifikatni berayotgani shuni olib bergan. 2% qo'shib berasan deb. Do'stlik, Xitoy, davlat bergan, Respublika meteorologiya instituti. Anjon bilan nima farqlaring bor? Anjonda mana Anjonda qancha kilo ko'rsatyapti? Eng katta tamojni. O'sha 26 tonna 50 kilo. Andijon ko'rsatyapti. Batta qancha ko'rsatdi? 20. Ha, to'xtanglar. 26 tonna 820 kilo ko'rsatdi birinchisida. Keyin 26 tonna 620. 2 xil beryapti. 2 xil beryapti. Sizga bu Namangan qo'yib. Agar faktga qarab turib, fakt mana, fakt qarab turib, fakt 44 tonna 620 kilo chiqdi o'sha chetdan fuqarosini transport, to'g'rimi? O'sha 2%ni qo'shing deyapman. Meni sababi bu yerda tarozimizga chiqardik, mashinani qo'ydik, shoferni olib keldik, tortdik, to'g'rimi? Bizni tarozimiz deklandi. Mashina yurib turadi, shofer ichida bor. Shoferni qo'shdim aka. Qo'shgan bo'lsa ham 620 kilo tiyadi. Ya ne могу одно понять. Вот государственный таможенный доступ. Межгосударственный таможенный там. Где таможенные сотрудники? Я вот своё мнение могу высказаться. Думаю, они например, 44850, они выгрузят и мою тару выписят. И потом растамаживают, правильно? No. Здесь никакой таможни нету. No. Они же вот государству, таможни, государство, они с товара, они налог платят, правильно? No. Вот они, походу, я так думаю, здесь правильно считают, а там ваши таможники, они неправильно считают, уже стоп, уже не могут. Три таможни ты проезжал, да? Все нормально, вот бумаги есть, да? Все есть у меня. Машин пломба. Plomba? Bir plomba yesin. Bunu obun açmam bu muydu lakin? Kitti başlattı videoya olaydı plombanı. Yok, bundan yok. Hanemen, onun için onları çakırış gerek. Tam ucunlardı başlığını. Başım başı ağrık bile. Pakistan numara. Asker plomba. Rodgar. Döten bana yok ama. Kutaydı plombası mı bu olsa? Kutaydı. Bak Kırgızstan. Onlar Özbekistan dostu. Gene yakınlar hangi yok. Ha, bana. Qayerda ki bu Kırgız? Uzkostan sokak, Özbekistan. Kırgızistan. Bana Kırgızistan'da plomba. Bana Kıtay plomba. Men içige bir yerde cük basıp, maşinada eşik başka eşik. Ne yapıcı yapılgın, tamam. Yok, karan bana şimdi çektikten aytırış için bunu bazış ki. Ha? Bütün hamma tamojlar tamojlar keladi. Buzulmaganmi? Bizda yomon qiladi. Buzulmagan qomalanmi? Mana turib qomalanmi? Qomalanmi? Mana. Buni kim qo'yadi plombani? Sizlar qo'yasizlarmi? Tamojni. Tamojni qo'yadi-da, как будто типа тир, да, это, а? Tamojni как tamojni сотрудник o'zi keldi, o'zi qo'yib, qo'lni registr. Mana dobro beradi. Ayda deb. Mo dokumentlarni bizga beradi. Tamojni dokumentlar bo'ldi, butun plombani qo'yib. Hechatlarni qarab dokumentlardan ham bizga beradi. Shu Namangan postini tarozasi bilan ishlash kerakdi, mamlakatga ko'proq pul tushadi.
Hazır endi borib, hazır yana bir marta povtor bo'lsa beramiz bo'ladi. Sizlar bir narsani oldin tushunib olinglar, rasport qilishdan oldin. Bu yerda bir narsa qilish kerak ekan, men bir men bu yerda qatta 620 kilo terigun mana keladi. 620 kilo. Mana shu yerda turibsiz 620 kilo. Mana bu yerda O'zbekiston pechati bor, Qirg'iziston pechati bor, bordig'i bor. Voy, nima bo'lsa ham, mana taroziga chiqdingiz 620 kilo sherda terigun turibsiz. Nima kerak yana sizga? Aka, men peregruz bo'lsam to'laymiz. Bo'ldi, to'laymiz. Men to'layman. Biroq siz peregruzingiz bo'lsin, kelasiz peregruz. Mana qarang, hozir bizga mana O'zbekiston tarozidan o'tish uchun bizga 20 kilo kerak. Mana hozir endi 800 kilo, endi hozir bunga 20 kilo yetmay. Men hozir 20 kilo olma tashlasam ustiga, meniki chista 26 tonna bo'ladi. Hozir endi o'zingiz qo'shgan aytasiz 20 kilo olma. Aka 116 kilo bersin bor. O'sha qo'shing bo'lmasan. A 116 kuni qo'shdik-ku. Turganingizda 26 tonna 50 kilo chiqdingiz aka. 26 tonna. Voy akajon endi bu bir katta bir. Aka tarozini qarab turibman men. 26 tonna 50 kilo chiqdingiz ustida turganingiz. Yo'q, bu kishi. Aka videoda bor aka, videoni. Mana mana videoni qo'yib beraman. Vaditel mashina ustida turgan qo'shdi-yu aka, qo'shdi. 116 kilo qo'shdi. Mana bu kishi qo'shdi. 100 kilo desam, 100 kilo qo'shib qo'yasiz yo 50 kilo desam? Hay, 116 kiloni ham qo'shmagan. 100 kilo ko'rsatdi-yu odamlar. 20-si ham bor. 100 kilo ko'rsatdi-yu odamlar. Aka, bir narsani tushuntiraman sizlarga. Xo'p. Bu yerda bir-birimizga nima qilib quruq gapirib bir narsani hal qila olmaymiz-da. Mana tarozi ham davlat muassasasining tarozisi, hamma yog'i plombalangan. Endi o'tirgan xodim ham o'shani tomosha qilib o'tiradi xolos, xuddi bizga o'xshab. Chiqazib beradi qog'ozingni. Qiladigan ish shu. Ariza qilinglar davlatga. Prokuraturaga ariza qilinglar, kelib tekshirishsin, hamma yoqqa ko'rishsin. Do'stingizga qo'yish kerak-da, aka, mana buni faktni do'stingizga to'xtatib turibsiz, to'g'rimi? Yana tushuntiryapman. Unda harakatlanib o'tyapti. O'shani 2% ko'p ko'rsatadi u tarozi. Tushunyapsizmi? Aka, yana bir o'tkazamizmi? Qo'shganmisiz?